Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Xo'p, bugungi obyektimizni ham bitirib oldik. 170 kvadrat, Farg'ona, Marg'ilon City'ni yonida. Chiroyli qilib bitkazib berdik. Qattiqliklari, boshqa hamma yog'i zo'r. Biz haligi bitta joyda sakrab bermaymiz, hamma joyda burchaklarigacha sakrab beramiz. Eng taglarigacha kirib. Bizda haligi bitta qattiq joyda quvib olib, o'sha yerda o'zida sakrash yo'q. Hamma joyini bemalol ko'rib, mustahkamligini. To'rtala burchagida ham sakrab olish bo'ladi. Xohlagancha ko'rsa bo'ladi. Ovozlar hozir bitirdik, 15-20 minut bo'ldi. Ovozlar tangillayotibdi. Xudo xohlasa sifati zo'r. Bu tarafimiz vassaligi yo'q holatda. Korobka yozib, korobkani ustidan qo'ydik. To'sinni o'zi material yozdik ustidan, korobka tashlab olib, o'sha holatga ham eplab berdik. Chiroyli qilib. Qalinligi uyaltirmaydi, indamasdan 7 chiqadi. Bu tarafimiz 10 ga bordi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.